harakat xavfsizligi xodimlari tomonidan yo'l qoidalarini bolalarga bog'cha yoshidan o'rgatib borish kerakligi bejizga ta'kidlanmaydi. Bu orqali ko'plab ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish, ularning harakatlanish madaniyatini oshirishga erishish ko'zda tutilgan. Ming afsuski, olib borilayotgan targ'ibot tadbirlariga qaramasdan hali hanuz ushbu turdagi yo'l transport hodisalari uchrab turibdi. Piyodani urib yuborish bilan bog'liq avtohalokatlarning kelib chiqishi sabab va oqibatlari o'rganilganda ko'p hollarda haydovchilarning piyodalar yo'lagidan kesib o'tayotgan harakat ishtirokchisiga yo'l bermasligi, ayniqsa bolalarning yo'lni kesib o'tayotganda yugurib o'tishlari mazkur turdagi voqea sodir etilishiga zamin yaratadi. Navbatdagi lavhada Navoiyda ro'y bergan holat xususida so'z boradi. Joriy yilning 31-iyul kuni soat 18:49 da Karmana tumani hududidan o'tgan piyodalar yo'lakchasidan o'tayotgan bolani avtomashina urib yubordi. Haydovchining piyodalar yo'lagidan kesib o'tayotgan piyodaga yo'l bermasligi va bolakayning kutilmaganda yugurib o'tishi mazkur avtohalokatga sabab bo'lgan. Lahzalik e'tiborsizlik natijasida 11 yoshli bola tan jarohati olib, kutilmaganda avtomashina zarbidan yerga yiqilgach, shu atrofdagi haydovchilar unga yordam ko'rsatib, uyiga kuzatib qo'ygan. Jabrlanuvchi jarohatlanganligini qattiq qo'rquv ta'sirida his qilmagan. Masala shundaki, urib yuborgan avtomashina haydovchisi noma'lum. Bola esa olgan tan jarohatlari tufayli kasalxonada davolanmoqda. Tanaksayt ütüver moşurla toxtadı, yugurubu topma. Kim qoralla sati uru-urubdu, kim bitti odama itib qoydu. Ana, kim uşa keldi, ciyan keçirmanı, ama 200 min ol, onan ne etmə dedi de, kimsi onan ne borub aittim ki, onu doktorga ittilik. Bir morga dastxabki qoyilgan tashxis, boş miya oqish jarohati, boş miya chayqalishi ve tanasida ko'plashtirilgan jarohatlar. Bir morga zudlik bilan tegishli tekshirishlar belgilanib, davo muolajalari boshlandi. Kelganda bemorning umumiy ahvoli o'rta og'irlikda edi. Hozir kecha kunimizda bemorimizning umumiy ahvoli ijobiy tarafga o'zgarishlar bor. Tibbiyot xodimlarining bergan xabariga ko'ra, zudlik bilan Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor qidiruv ishlari boshlab yuborildi. Ko'p o'tmay haydovchi ham aniqlandi. Men agar o'shani bilganimni urmasman, hech kim bilib turib urmaydi. Urgan joyimni shunday oldim, yurib ketdik ukajon dedim, o'sha yerda suv berdik. Yur ukajon, uyinga tashib qo'yaman. Bansaga boraylik deyman. Men bunday qochib ketib bunaqa narsa qilganim yo'q. Akacha keldi, tamam, olib ketdik. Ko'chasi boshqa shunday to'xtadi. Ikkalasi mashinaga menimcha gaplashgan. Onam bilmasin, dadam bilmasin, biz qo'yimizga qo'ymaydi degan. O'zim ketaman, bo'ldi, yaxshiman degan. Keyin aytdim, yur kiraylik. Keyin akachalar ham aytdi. Yur kiraylik ukalar. U bacha quyma. Yo'q, kirmayman aka, kirmang aka. Hozir onam o'sha undan bunday dedi. Aynan qaysi transport vositasi urib ketganligi va davlat raqam belgisini aniqlashga erishib, ushbu avtomashina Samarqand viloyatiga tegishli bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinasi bo'lib chiqdi. Olib borilgan tezkor qidiruv davomida avtomashina Navoiy shahrida harakatdan yurganligi aniqlanib, harakat jarayonidan to'xtatilib, ushbu avtomashina hozirgi kunda jarima maydoniga joylashtirildi va surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Haydovchilar ham bu kabi ko'ngilsizlikka uchrashni istashmaydi, chunki alal oqibat katta miqdorda jarima to'lashlari, javobgarlik mavjudligi yoyinki bu ozodlikdan mahrum bo'lish bilan tugashi mumkinligini yaxshi bilishadi. Bunday vaziyatda piyodalarning ham o'ta e'tiborli bo'lishlari juda muhim. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Doniyor Ishniyozov, Navoiy.